Hazorasp da ko'rib o'tman videolarda, очки lari скидка bahoda, arzon bahoda deb turibdilar. Yo'q, men sizga bundan ham arzon baho qo'yib beraman. Ko'ringina, Meta очки коробка si bilan sun'iy intellektda ishlaydi. Bahosini hozirdan aytaman: 499 ming so'm. Hazorasp da hech kim qo'ya olmagan bu narxda. Men sizga, bilasiz, оптом joyini ko'rsataman. Lekin man Hazorasp bozor profilini yuritganimdan keyin faqatgina оптом chilar ko'radi va оптом bahoda so'raydilar mendan. Pastki qatorimiz hammasi 20 ming so'mdan deb turibdilar. Xalq uchun faqat 10 kun davomida 20 dan qo'yib beraman dedilar. Keyin NBdagilar esa 25 ming so'mdan. Bular, ko'rasiz, aynasi umuman sinmaydi. Ichini o'zingiz baho beraverasiz. Keyin Ibanda Hamilton очки larimiz bor. Sifatini gap bo'lishi mumkin emas. Bahosi 45 ming so'm. Eng qizig'ini aytaymi sizga? 3 dona do'stingizni belgilab, do'stlara yuborgan odam esa uchisini biza ichidagi любой bir очки ni sovg'a beramiz. Shuning uchun kommentariya do'stingizni belgilang, siz g'olib bo'lishingiz mumkin. Esa aytadigan bo'lsam sizlarga, Tashkent Citynikidan kelishin chap qo'lingizda 7-qator bo'ladi. 774 magazin bo'ladi. Like bosib, ko'proq do'stini belgilaganlar g'olibini esa 3 may kuni aniqlaymiz.